Assalomu alaykum. Darsni boshlashimizdan avval o'qish rejasi haqida aniqlik kiritib o'tmoqchiman. Ko'pchilikni qiziqtiradigan savolga javob aytib o'tib ketmoqchiman. To'g'ri qilib aytganda, savol shundan iboratki, harflarni o'rganib bo'lganimdan keyin Qur'on o'qiy olamanmi? Javobim birdaniga ham va yo'q. Chunki arab tili alfabetining harflaridan tashqari belgilangan aniq qoidalar bor. Faqat Qur'on uchun ishlatiladi bu qoidalar. Bu qoidani to'g'ri qilib aytganda tajvid deyiladi. Yarim odamlar arab tilini kundalik muloqot, ish bo'yicha yoki biznes bo'yicha o'rganishlari mumkin. Qolgan yarim odamlar Qur'on kitobini o'qish uchun o'rganadilar. Alfabetni o'rganib bo'lgach, o'zingiz tanlashingiz mumkin, grammatikani davom ettirishnimi yoki tajvidni o'rganishni. O'ylaymanki, ikkisini ham o'rganish niyatlaring bo'ladi. Bu boshqichlarga yetishimiz uchun birinchi boshlang'ich darsimizni boshlaymiz. Bu darsimizda ikkita harfni o'rganamiz. Bular alif va ba, xuddi o'zimizdagidek. Bu harflar juda oddiy, aytilishi va yozilishi bo'yicha. Lekin bu darsimizda faqat qanday yozilishini o'rganamiz. Keyingi darslarimizda qanday o'qilishi va birinchi shu harflardan iborat bo'lgan so'zlarni o'rganamiz. Arab tilida ham xuddi o'zbek tili kabi harflar bir-biriga ulanadi. Farq shundaki, o'zbek tilida qo'ldan yozilganda bir-biriga ulab yoziladi, kompyuter, kitob, gazetalarda bir-biriga ulanmaydi, ya'ni bosma tarzida yoziladi. Arab tilida hamma variantdan bir-biriga ulanib yoziladi. Kompyuterda ham, gazetada ham, kitoblarda ham, qo'ldan yozganingizda ham shu kabi. Shu sababli hamma harflar 4 ta holatdan iborat. Alohidagi holati bu alfabetda ko'rsatilgan holat, boshlang'ich holati so'zni boshidagi holat, o'rtadagi holati so'zni o'rtasidagi yoki harflarning o'rtasidagi holat va oxirgi holat bu so'zni oxiridagi holati. Alif bilan ba harfi bekorga birga qo'yilmagan ekranda alif harfi alohidagi boshlang'ich holati bir xil va o'rtadagi bilan oxiridagi holati bir xil. Lekin ba harfi har xil variantdan iborat yozilishida bu nima degani? Bu degani arab tilida qaysidir harflar faqat o'ng tarafdan ulanadi, chap tarafdan bo'lsa ulanmaydi. Va qaysidir harflar ikki tarafdan ham ulanaveradi, chapdan ham, o'ngdan ham. Shunday qilib alif harfi faqat o'ng tarafdan ulanadi. Chap tarafdan alif harfi ulanmaydi. Ba harfi o'ng tarafdan ham va chap tarafdan ham ulanaveradi. Agar kimdir esdan chiqarib qo'ygan bo'lsa, yoki bilmasa, e'tibor beringlar, arab tilida o'ng tarafdan chap tarafga yozamiz. O'ng tarafdan chap tarafga yozamiz. Agar harf keyingi harf bilan ulanmaydi desam, bu degani chap tarafga ulanmaydi. Alif harfi yozilishini yaqindan ko'rib chiqamiz. Alohida va boshlang'ich holati bu vertikal chiziq. E'tibor beramiz, tepadan pastga yoziladi. Qaddi tepadan pastga taxminan ikkita katakdan iborat bo'lishi kerak. Ya'ni hamma harflardan balandroq, taxminan 2 barobar. Hamma o'rganayotgan harflarimiz katak daftar fonida ko'rsatiladi. Sizlar ham katak daftarga yozsalaring, o'rganishlaring qulayroq bo'ladi degan umiddaman. O'rta va oxirgi holatida alif harfi aksincha yoziladi, ya'ni pastdan tepaga. Masalan, bizda chapdan ulanadigan harf bo'lsa, o'sha harf bilan ulaymiz, silliq burilish qilib tepaga ko'taramiz. Shunday qilib alif harfi o'rta va oxirgi holatlari yoziladi. Ba harfi alohida va oxirgi holatida o'zini formasi bilan kema shaklini eslatadi. Ko'rib turganingizdek, bitta katakdan oshmagan. Eslab qolishimiz muhimki, ba harfi katak usti qismida joylashadi, tepasida ham emas, pastida ham emas. Bunaqa narsalarni dastlabdan eslab qolishimiz shart, xatimiz o'zimiz uchun va boshqalar uchun tushunarli bo'lishi uchun. Shunday qilib, birinchi o'yindan chapga kema shakli chiziladi va faqat undan keyingina sal pastrog'iga nuqta chiziladi, ya'ni chiziq pastidan. Boshlang'ich holatida kema shaklini yarimini olib tashlaymiz. Ya'ni chap tarafdan va nuqtaning burilish qismini pastiga chizamiz va harf keyingi harf bilan ulanib ketadi. O'rtadagi holatda oldindagi harf bilan ulanib va yarim katakka ko'tarilib, keyingi harfga ulanib ketadi. Nuqta o'rtaga chiziladi. Oxirgi holatida xuddi alohidagidek holatga o'xshab ketadi. Faqat o'ng tarafdan kelayotgan harfni ulanish chizig'i bo'ladi. Eslatib o'taman, ba harfi chizig'ining usti qismida yoziladi.